Bugünkü hikayemiz Sultan Mahmud zamanında bo'lib o'tgan bir voqea haqida. Tikandi baba. Tikandi degan o'zbekchada tiqildi bo'ladi. Narsani chekimiz tiqilib qoladi-yu, o'shanaqa. Xullas Sultan Mahmud oddiy fuqaro kiyimini kiyib mamlakatni, odamlarni ahvolini o'rganish uchun kechalari ko'chaga chiqar ekan, kunduzlari bozorlarga chiqar ekanda odamlar bilan suhbat qilib ahvolni, holatni o'rganar ekanda endi. Shunday kunlarning birida bir choyxonaga kirib qoldi. Choyxonaga kirib qolsa, odamlar o'tiribdi, endi aytishar ekanki, Tikandi bobo choy olib kel. Tikandi bobo sochiq olib kel. Tikandi bobo tez bu non olib kel. Yani, deb murojaat qilishar ekanda. Sultan Mahmud hayron qoldi. Keyin boyagi Tikandi bobo choy olib kelgan ekan, Tikandi bobo o'tiring bunday bu hikmati nimada bu tikandini, ya'ni tiqilib qoldini hikmati nimada desa, ey buni tarixi uzun bolam, buni qo'y o'rdi. Ya o'tiring, bir ozgina suhbat bering, bizga aytib bering, qiziq. Qo'yardi, qo'ymabdi, Tikandi bobo o'tiribdi. Bir kuni tush ko'rdim debdi. Tushimda hammani nimasini jumragidan yaxshi suv chiqyapti. Lekin meni nimamdan suv tushmayapti. Men aytdim, nimaga hammanikidan suv yaxshi chiqyapti, zilol? Menda yaxshi chiqmayapti, jildirab chiqyapti. Bir narsa tiqilib qopti shekilli deb qo'limga cho'pni oldimda, shu tiqilib qolgan joyini tozalamoqchi bo'ldim, u cho'p ham sinib oqayotgan suv tomchilab qoldi deydi. Keyin bekor bo'ldi. Mayli eskisi qadar oqsa ham mayli, ish qilib oqsa bo'ldi deb yana ozgina urinuvdim. Umuman hech narsa oqmay qoldi endi. Keyin bir mo'ysafid odam ko'zimga ko'rindida, Tikandi bobo, tikandi dedi. Tiqildi bobo, tiqilib qoldi, endi oqmaydi deb aytdi dedi. Shu meni otim Tikandi bo'lib qoldi. Nima ishga qo'l ursam, u ishga o'xshamaydi. Nimalar qilib ko'rmadim. U ishni qildim, bu ishni qildim, u yerga borib qildim, bu yerga borib qildim, lekin o'xshamadi. Bittasi ham imkon bo'lmadi. Mana shu choyxonada odamlarga choy berib, kunlik tirikchiligimni qilib yuribman, debdi. Pocha ha, debdi-da. Dasturxonga duoni o'qib, Tikandi bobo bilan xayrlashib ko'chaga chiqayotganda yonidagi xizmatkorlariga aytibdi, endi ular ham fuqaro kiyimida qo'riqlab turadiki, endi podshohlarni aytibdiki, Tikandi boboni tanib qolinglar. Har kuni bir oy mobaynida bir lagandan baxlava keltirasizlar. Baxlava deydimi bizda? Baxlava keltirasizlar. Va har bittasini ichiga bir tilla tanga qo'yasizlar. Ertasi kun xizmatkorlari choyxonaga podshoni aytganini qilib bir laganda pahlava olib kelishibdi. Eshikni taqillatishibdi, ichkaridan Tikandi bobo chiqibdi va boboga aytibdiki, bobo, bu lagandi sizga Sultan Mahmud berib yubordilar. Kecha siz bilan hamsuhbat bo'lgan sultonni o'zlari edi desa, deb shunaqamidi deb hayratlanib, boyagi pahlavalardan xursand bo'lib, minnatdorchiligimizni bildirib qo'ying. O'zi pahlava yemaganimga qancha, umuman o'zi shirinlik yemaganimga qancha o'p ketuvdim. Mazza qilib shirinlik yeydigan bo'ldim deb xursand bo'pti. Keyin kechqurun pahlavalarni olib ishdan uyga qaytayotganda, hozir borib mazza qilib yeyman bular deb xayol qilib ketib, birdan xayoli o'zgarib qoldi. Shuni sotsam nima bo'ladi deb. Shuni birontasiga sotsam bir ikki kunlik xarajatim chiqadi-ku debdi. Yesam nima endi? Shuncha paytdan beri yeb yurmadim pahlava, endi pahlava yesam debdi. Pahlava bor, toza pahlava. Hozirgina pishirildi, juda shirin. Sultan saroyidan pahlavalar bor deb baqirishni boshlabdi. Shu o'tib ketayotgan bir odam nechi pul pahlavangiz desa, nechi pul berasan? Kelishibdi. Arzimagan pulga berdi.
Kendi baba xursan uyga boribdi, o'sha kuni uyga kerak narsalar sotib olibdi. Bu adam ham uyga boribdi. Pahlavalarni bittasini shunday yeyman desa tishi bir qattiq narsaga tegibdi-yu. Chiqarib qarasa bir tillo tanga. Unisini yebdi, undan ham bitta chiqdi, bunisini yebdi, bundan ham bitta chiqdi, unisini yebdi. Hammasidan tillo tangalarni yig'ib xursand bo'lib, ajib ish bo'ldi. Ertaga ham bir boraychi, ertaga ham bu pahlava sotadigan odam pahlava sotarmikin? Deb ertasi kuni Tikandi boboning yo'lini poylashni boshlabdi. Saroydan yana birlagan pahlava kelibdi Tikandi boboga. Tikandi bobo uyga qaytarkan bugunidan buni sotaman deb turgan ekan, boyagi odam uni kutib turibdi. Bobo, kechagi pahlavang juda shirin ekan. Bugun ham agar sotaman desang sotib olardim. Agar biroz narxini tushirsang, har kuni sotib olaman debdi. Tikandi bobo ham tayyor xaridor borligidan xursand bo'lib, xo'p bo'ladi deb laganlardi. Har kuni bir oy kelgan lagan hammasini boyagi odamga arzimagan pulga sotibdi. Endi bir kuni Sulton Mahmud aytibdi, endi bizni bir Tikandi bobodan xabar olaylik. Ahvoli nima bo'ldi? Hayoti bir yaxshi tomonga o'zgardimi, yo'qmi? Choyxonaga kelib ne ko'z bilan ko'rsinki, Tikandi bobo hali ham o'sha ahvol, o'sha juldur yamoq kiyimda. Bobo, har kuni bir laganda pahlava yuboruvdim. Oldizmi desa, oldim. Nima qildingiz uni? Sotdim, debdi. Bobo, tushundim men sizni. Bo'lmadi bu ish. Yuring, deb saroyni xazinasiga boribdi. Xazinabonga aytibdi bu Tikandi boboni qo'liga. Belkurakni bergin. Tikandi boboga aytdi, oling belkurakni. Olibdi. Shu mana tilla tangalar. Shu sandiqqa shu belkurakni tiqing. Kurakda qanchasi chiqsa hammasiziki debdi. Hayajonlanganidan Tikandi bobo belkurakni bunaqasiga emas, bunaqasiga teskarisiga solib ko'tarsa bitta ham tanga chiqmabdi. Debdi. Sulton Mahmud hayron. Bo'lmadi, bu ham bo'lmadi Tikandi bobo, bo'lmadi. Boshqa bir ish qilamiz endi. Deb lashkarlarga aytibdi, bu Tikandi boboni Uskudarga olib boringlar. Ha, Istanbulda Uskudar degan joy bor-ku, oldin o'sha joyda yalanglik bo'lgan ekanda. Uskudarga olib boringlar. Tikandi bobo bir tosh tanlasin o'sha yerdan, borgan joydan va toshni otsin. Qancha joyga otsa, o'shancha joyda hammasini beringlar. O'sha yerda bog' qilsin, roq qilsin, tirikchiligini qilsin, nima qilsa qilsin. Biz bunga tayyorini beruvdik, o'xshamayapti. Balki mehnati bilan o'xshar, debdi-da. Askarlar olib borishdi Tikandi boboni Uskudarga. Tikandi bobo bir tosh tanlangandi, debdi. Nima qilaman toshni? Oldin siz tanlang toshni, debdi. Tikandi bobo ham uyoqqa qaratib, bu yoqqa qaratib, har sangda bir tosh tanlabdi-yu. Endi nima qilasiz? Endi bu toshni oting, debdi. Qayergacha joyga borib tushsa o'sha joy sizniki degan ekan. Tikandi bobo shu bor kuchi bilan ko'tarib boya tosh tagida o'zi qolib ketibdi, boshiga tushib o'sha yerda o'lib, o'sha yerda keyin dafn qilishi boyagi askarlar kelib Sulton Mahmudga ahvolda anglatgan ekan. Sulton Mahmud o'shanda mashhur gapini aytgan ekan: bermasa ma'bud ne aylar Sulton Mahmud, ya'ni Alloh bermasa shoh bo'lasanmi, kim bo'lsang bo'l, nima qilsang qil, o'xshamaydi. Alloh berish kerak ekanda. Biz hayotda yasharkanmiz, bir imkoniyat bo'lib qolsa edi, bir imkoniyat bo'lib qolsa edi, hayotimni o'nglab yuborardim deymiz-ku. Tikandi bobodda nechta imkoniyat bo'ldi, nega o'nglanmadi? Chunki nasib masalasi bor, Alloh yuqtirishi bor, bir narsani peshonaga yozishi bor, unga loyiq bo'lish bor. Ya'ni masalalar ko'p, demoqchimanda. Men bir nima bo'lsa zo'r bo'lib ketsam, ko'chadan bir pul topib olsam, boyib ketsam, bo'lmaydi unaqa narsalar. Ya'ni hayotda unaqa narsa bo'lmasa, bo'lsa shu Tikandi boboda bo'lardi. Podshohni o'zini shaxsan, o'zini mehri tushib necha marta, necha xil yo'llar bilan harakat qilib ko'rdi. Bir fuqaroni hayotini yaxshilashga, to'g'rimi? Lekin baribir o'xshamadi. Nega? Chunki qadar masalalari bor, rizq masalalari bor.
Sen için dua kılıp Allah'ını özledin, soruşumuz gerek. Ki bizge beriliyotken nesiler bizi faydamızge bulsun. Kup bulsun, kem bulsun, kança berilseyim, o bizge yoksun, bizge tatsın. Afiyet bulsun bizge. Yaşılıkımızge, yaşılıklarge hizmet kılışımız için bizge bir manba bulsun, sabah bulsun.